Mashalloh. Mana, hurmatli obunachilar, 8 oylik buzov ekan hali avli ko'ramiz. Ko'ringlarchi. 8 oylik buzov holatida ana ancha. Gap yo'q. Boqqan, shunchalik boqqanga rahmat. Havas qilinglar, chetga bittadan laykni tirs tirs bosib qo'yinglar. Hammaga assalomu alaykum. Iqboljon uz kanali hamda Chorva uz kanalining hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borgan aka ukalar, YouTube ishqibozlari hamda chorva ishqibozlari. Mana bugun haftaning yakshanba kuni, 29 mart 2026-yil, biz Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Yangi Qo'rg'on chorva bozoridamiz. Inshaalloh bugun sizlarga bozor narxlarini qo'ldan kelgancha ko'rsatib, yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimizga yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, kommentariyada o'z fikr mulohazalaringni qoldiraverasizlar. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Kanalda yangi mehmonlar bo'lsa, ekraningizda o'ng tomonda qizil obuna bo'lish yokida подписаться tugmasi bor, shuni bosib, qo'ng'iroqchalar chalib qo'ysalang, biz kirgizib borayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Hurmatli aka ukalar, bugungi bozor hisobidan bu ikkinchi videosyomkamiz. Birinchi videosyomkamizda bo'g'ozlar, sigirlar qatoridan bo'g'ozlar, sigirlar narxlarini yoritib chiqdik. Inshaalloh endi Novvos bozoridan katta kichik buqalar narxlarini qo'ldan kelgancha ko'rsatib, yoritib beramiz. Arzimagan mehnatimizni qadrlab, malol kelmasa, mana shunaqangi like tugmalarini bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Hurmatli aka ukalar, 8 oylik buzov ekan hali. Ko'ringlarchi, avliga olamiz. 8 oylik buzov. Bu inasi nima bo'ldi ekan? Boyaga inasini sotib yubordingizmi? Necha pulga ketdi inasi Romada? Inasini 30 mingga sotdim, 30 millionga ichida. Ha. Gap yo'q. Kelsa, shuni bolasimi? Necha pul deyapti, so'rayapsiz buniga? 40 million kami bor. 8 oylik buzov. Hurmatli obunachilar, 40 million kami bor deyishyapti. Ha, YouTube'ga. Bozor necha pul berdi so'ramasa boya aka bunga? 37 berdi. 37 berdi. Berilgan yo'q. Qo'sha sotamiz xohlasa. Bechara чётко yadi xohlasa. Ishqiboziga telefon nomer qoldirib qo'yamizmi? 91. 91lik. 91lik. 91 156 30 79. 91lik 156 30 79. 30 79. Mana, hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqa chiqarasizlar. Lekin bama'ni ekan. 8 oylik buzov ekan shu holatda. Mashalloh. Havas qilganlar chetiga bittadan like tirs tirs tortib qo'yasizlar. Дальше davom etamiz. Sizlarga Novvos bozoridan katta kichik buqalar narxlarini yoritib beraveramiz. Boyga necha pulga bordi kelasi? Assalomu alaykum. 55,5, 56 ga bordi. O'zingiz necha pul so'rayapsiz bularga? 60 million. Kami bor. Mana, hurmatli obunachilar, bir juft Herefordimiz. Herefordlar. Jupiga 60 million baho so'rayapti. 55,5, 56 milliongacha savdosi bo'libdi, berilmabdi. Yosh oyligi qanchadan bo'ladi boy aka taxminan? Yeb ichalar чётко xolos, ha? Ko'rarga sinamoqqa beraveramiz, ha? Mana Herefordlar, Hereford ishqibozlariga. Ishqiboziga nomer qoldirib qo'yamiz boy aka. Nechilik? 94lik. 007 19 91. 19 91. Boyga rahmat. Ana, ishqibozlar bo'lsa, aloqa chiqarasizlar, mana, hurmatli obunachilar. Lekin bama'ni narsalar ekan Herefordlar. Chat zo'r, yaxshi. Boyga necha pulga bordi bu? 27 million 500 qilishdi buni. Yaxshi, rahmat. 27 million 500 qilishdi mana shu ko'chatda. Ko'chati lekin bama'ni ekan. Zo'r. Yaxshi. Assalomu alaykum, hormanglar. Boyga necha pulga bordi bu? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Rahmat. 25,5 ga bermadingiz. O'zingiz necha pul so'rayapsiz? 30 million. 30 million baho so'ralyapti, 25 million 500 ga berilmabdi Herefordimiz. Yeb icharchi o'tkazadi xolos, ha? Ko'rarga sinamoqqa beraveramiz. Ishqibozga nomer qoldirib qo'yamizmi? 97lik. 205 205 91 96. 91 96, ha? Boyga rahmat, bozoringiz bersin. Iqboljon uz kanali. Tog'a, assalomu alaykum. O'zingiz yaxshimi? Bu российский miz necha pulga bordi bu? 34 ga bordi. O'zingiz necha pul so'rayapsiz? 40 million. Kami bor. Yoshi qanaqa buni? Endi ikki bo'lyapti, ha? Endi ikki bo'lyapti. Hurmatli obunachilar, 40 million baho aytilyapti, 34 million necha savdosi bo'libdi, berilmayapti. 34 millionga berilmayapti, lekin bama'ni narsa ekan. Ko'sh qaytarib turishini ko'ring buni. Mashalloh. To'g'ri qilma. Sekin, sekin, sekin. Mana shunaqalar to'polon qiladida. Tog'a, ishqibozga nomer qoldirib qo'yamizmi? Nechilik? 91lik. 326 326 09 86. Rahmat, bozor bersin. Mana ishqibozlar bo'lsa, aloqa chiqib ko'rasizlar. Mana narsa ekan bu ham lekin. Usta, hurmatllar. Qalaysiz, o'zingiz? Bu gibridroq shekilli bu. Mickey Mouse. Nechi pul so'rayapsiz bunga? 45 million. Kami bor. Bozor narx berdimi? 40 qilishyapti, berilgan yo'q. Mana shu yerda savdo bo'lyapti ekan 40 millionga. Yosh oyligi qanaqa buni? Yoshlik 13 oylik. 13 oylik, hali ko'ramizga yo'q. Yo'q. 8 oydan bo'lsa kerak. Mashalloh lekin. Gavda ham hamma narsasi kelishgan narsa ekanda, lekin ha. Chomchalik naslga ham yo'l ekanda, uruqqa ham. 45 million kam bor. 40 ga berilmaydi. Qo'shilsa sotamiz. Yeb-ichadilar чётко da xolos, ha. Yevishi garantiyalar hamma yo'q bor. Yemasa ichmasa bunchalik bo'lmaydi. Endi so'rab qo'yamiz-da. Ishonchga nomer qoldiramizmi? Nechilik? 91 91lik 056 056 67 67 88. Bulardan yana borda xolos, ha. Rahmat, bozorni bersin. Mana hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqa ochib ko'rasizlar. Uyimizda doim shanali yaxshi buqalar bo'ladi, xudo xohlasa. Bozorni bersin, rahmat. Mana kerak ko'rdimiz, ko'ringlarchi. Nechi pulga bordi boya bu? 28 million. Assalomu alaykum. O'zingiz yaxshimi? 28 millionga bermadingiz. Qo'shilsa sotamiz xohlasa. O'zingiz nechi pul so'rayapsiz? 34 million. Kami bor. 34 million kami bor, bahosi 28 milliongacha bozorda narx berib berilmayapti. Report, hurmatli obunachilar, ko'ringlarchi. Yeb ichanglar o'tkazdi xolos, ha? Ko'rarga sinov qilib beraveramiz. Ishqibozga nomer qoldirib qo'yamizmi? 77lik 324 05 15 25, ha? Rahmat, bozorni bersin. Mana hurmatli obunachilar. Ishqibozlar bo'lsa aloqa chiqarasizlar, lekin bama'ni narsa ekan. Bu nima bo'libdi? Bular sotilibmi, bilmadingiz bularni? Necha pul bo'ldi, tog'a bu? Angosimiz, hurmatli obunachilar. Narxini bilishmaydi ekan lekin. Mayli, дальше davom etamiz. Sizlarga ko'rsatib o'taveramiz. Maydani российский lar bor ekan. Gigantlar, gigantlar bu ma'noda. Hormaylar. Maşallah. Sizlardanmi boyaga bular? Sizlardanmi? Nechi pulga olindi so'ramasam? 63 million 200 ming. Qaysi biri? Ikkalasi, ha? Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, mana shu ikkalasi 63 million 200 ga olishibdi ekanmiz. Gap yo'q. Barakasini bersin. Olganga, sotganga Xudo barakali qilsin. Mana shu ikkalasi 63 million 200 ga olinibdi. Gap yo'q. Havas qilganlar shu yerga tirsiz laykni bosib qo'yasizlar. Gap yo'q. Mana shu ikkalasi 63 million 200 ga bob baraka. Mana oldinlardan bitta ko'rsatib qo'yaman, mana shu ikkalasi 63 million 200 ga baraka bo'libdi, gap yo'q. Ha, bu gigant kimdan ekan? Bu gigant egasini bilmadi lekin. Shved bir odam bu. Gibridmi, xullas kalom. O'ta yerlangan ekan. Qilishni boshladi ular. Mashalloh. Дальше davom etamiz, sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Boyaga hormangiz. Sizdanmi bular? Assalomu alaykum. Nechtasi sizdan boyaga? Mana shu ikkalasi, ha? Necha puldan baho so'rayapsiz bularga boyaga? 30 milliondan. Kami bor. Bozor narx berdimi? 57 million. 57 million qildi jupiga. Berilgan yo'q. Qo'shilsa sotamiz xolos, ha? Faqat oyog'iga ham, taroziga ham kelishaveramiz. Taroziga necha puldan tortib beramiz aka? 65 ming kam. 65 mingdan kami bor. Ishqibozga nomer qoldiraylik. Mayli, bozorni bersin boyaga, rahmat. 65 mingdan kam bor deyishyapti taroziga. 60 million jupiga oyog'iga. Hurmatli obunachilar. Mana gigant semental chiqdi ana. Semental buqa. Uzunligi ham uzun ekan lekin mashalloh. Bu kimdan ekan bu tarif? Assalomu alaykum. Boyaga qilib, siz yaxshimi? Necha pul so'rayapsiz bunga boyaga? 47 million. Baho so'rayapsiz. 5 millionga chiqdi. 45 millionga chiqibdi. Yoshi qanaqa buni? Bilmasa. 47 million. Bahosi 45 milliongacha bozor narxi beribdi. Hurmatli tomosha mana shunga qizilga, sementalga. Faqat oyog'iga ham taroziga ham kelishaveramiz. Farqi yo'q. Taroziga necha puldan tortib beramiz? Taroziga necha puldan tortib beramiz? Ha? Taroziga Ha. 66 66 mingdan. Ishqibozga nomer qoldirib qo'yamizmi? Ha? Nomer qoldiramizmi ishqibozga? Yo'q, so'yiladi hozir. Ha, mayli, bozor bo'lsin. Nima? Boyga necha pulga bordi shu yerimiz? 32 ga bordi, berilgan yo'q. O'zingiz necha pul so'rayapsiz? Necha pul so'rayapsiz o'zingiz? 33 million. Yoshi qanaqa yosh oyligi? Kuragi nechida buni? Ko'rmagansiz, ha? Shu yerda ham bir ma'nosi ekan lekin, hurmatli obunachilar, ko'ringlarchi. Shved birovda. Ishqibozga nima? Mana katta ham sizlardan. Bu necha pul so'rayapsiz bunga? 50 million deyishyapti, buni 45 millionga savdosi bo'libdi. Hurmatli obunachilar. Ana ham akamizdan ekan. Faqat oyog'iga ham yo taroziga ham kelishaveramiz bularni, boy aka. Oyog'iga ham yo faqat taroziga ham kelishaveramiz. Taroziga necha puldan tortib beramiz? Necha puldan tortib beramiz taroziga? 62 dan. 62 dan. Ishqibozga nomer qoldirib qo'yamizmi? Nechalik? 97lik 956 84 80. 84 84 ha? Boyga rahmat. Bozor bersin. Mana hurmatli obunachilar. Qaysi baraka bo'ldi bilmadim, lekin aytishmadi. Mana shular 50 million deyishyapgan, 47 million so'zasi bo'pti. Yaxshi. Boyga necha pulga bordi bu? 60 mingdan taroziga so'ralyapti ekan, hurmatli obunachilar. O'zingiz necha pul so'rayapsiz bunga? O'zingiz necha pul so'rayapsiz? 40 million kami bor. 40 million kami bor bahosi. Bozor 60 mingdan taroziga so'rabdi, berilmabdi. Kelmadingiz ustiga, osoni. Mashalloh. E'tiborchiligim zo'r narsa ekan, yaxshi ekan. Taroziga necha puldan tortib beramiz, boy aka bo'lari? Ha? Tortib beraveramiz aka, 63 bo'lsa. 63 bo'lsa tortib beraveramiz, ha? Ishqibozga nomer qoldirib qo'yamizmi? 94lik. 94lik. 557 68 28 ha? Boyga rahmat, bozor bersin. Ishqibozlar bo'lsa, aloqa chiqib ko'rasizlar. Mana hurmatli obunachilar, Greyfort ishqibozlarga Greyfortlarni bamanilar chiqdi. Ko'ringlarchi. Olmasizlar. O'zingiz yaxshimisiz? Sizmisiz? Joningiz tinchmi? Charchamayapsizmi? O'chilasizmi bular? O'chilasi? Necha puldan baho so'rayapsiz bularga? 93 million deyapmiz, kami bor shu. 31 milliondan. 93 million kami bor. Bozor necha pul qildi so'ramasa? 84 qildi. 80 84 85 qildi, berilgan yo'q. Qo'shsa sotamiz xolos, ha? Yebichalarchi o'tkazadi xolos, ha? Ko'rarga sinamoqqa beraveramizmi axir? Kelishib qolsa, dastlabki ham beraveramizmi? Telefon nomeri ishqibozga? 90lik. 366 90lik 366 66 99. 66 99 ha? Boyga rahmat, bozor bersin. Mana hurmatli obunachilar, mana shu uchalasi. 93 million baho aytilyapti, 84 million, 85 millionga savdosi bo'lib berilmayapti. Agar zo'r narsalarga. 28 million. Mana shu betimiz, ha? 28 million. Mana bunisi 28 million, shu betam akamizdan ekan. Kami bor da xolos buni ham, ha? Ha, 28 ga berilmaydi. Qo'shib sotamiz, ha? Mana boyagi nomerlarga aloqa ochib ko'rasan. Mana shu betimiz ham akamizdan ekan. Bozorni bersin, rahmat. Mana bitta Avlikol, ikkita Greyfordimiz. Mana ko'ringlarchi. Avlikol, ikkita Greyfordimiz. Necha puldan baho so'rayapsiz bularga? Boyaga? Alaykum assalom. Yaxshimi? Ikkalasiga 70 million so'rayapmiz ekan. Ha, ikkalasi Herefordga, Avlikolgachi. Ha, sizdan emasmi? Ikkalasi sizdan, ha? 70 million baho so'rayapsiz. Bozor necha pul qildi so'ramasa? 64. 64 qildi, berilgan yo'q. Qo'shsa sotamiz xohlasa. Faqat oyog'iga ham yo taroziga ham kelishaveramizmi? Taroziga necha puldan tortib beramiz? Taroziga 65. 65 mingdan bo'lsa tortib beraveramiz, ha? Ishqibozga telefon nomer? 90lik. 90lik 362 90lik 362 27 23. 27 20 ha? Boyga rahmat, bozoringiz bersin. Mana hurmatli obunachilar, mana shu bilan mana shu uchgalasi 70 million kam bor deyishyapti, 64 milliongacha savdosi bo'lib berilmabdi. Taroziga 65 dan bo'lsa tortib beraveramiz ekan mana shu bilan bunisi. Bozor bersin, boyga rahmat. Mana ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqarasizlar. Mana hurmatli obunachilar, mana shu buqamiz 39 millionga baraka bo'libdi oxiri mana. Boy ko'rsatgan gibrid Mickey Mouse'imiz 39 millionga bobbor aka. Olganga sotganga Xudo baraka qilsin. 39 millionga bobbor aka, gap yo'q. Yuramikan, ha? Yana hurmatli obunachilar, ikkita Greyford, bitta Simmental. Nech puldan baho so'rayapsiz boy aka bularga? 37 million narigisi. Bunisi 37 million. Hop, Bunisi 36. 36. 36. Kami bor. Bozor narx berdimi? Nech pul berdi so'ramasa bularga? Ularga 33 dan berdi ikkalasiga, narisiga 34 million 200 berdi. Bunga 34 million 200, bunga 33 milliondan bulardi, ha? Berilgan yo'q. Qo'sha sotamiz. Berilgan yo'q. 100 millionga cho'lasi berilmadi, hurmatli obunachilar. Kura buzganmi, buzmagan bularni? Buzgani ham bor, buzmagani ham. Ha. Buzgani ham bor, buzmagani ham bor. Hurmatli obunachilar, mana cho'lasi 100 millionga berilmayapti. Yeb ichinglar cho'tkadi xolos, ha? Ko'rarga sinamoqqa beraveramiz. Faqat oyog'iga ham yo taroziga ham kelishaveramizmi? Taroziga ham kelishadi. Necha puldan tortib beramiz taroziga so'ramasa? 65 ustiga yurganga. 65 da ustiga yursa tortib beraveramiz, ha? Ishqiboziga telefon nomer 94lik. 94lik. 130 94lik 130 56 56 90, ha? Taki bor bulardan doim, ha? Bularda xolos, ha? Bo'ldi. Boy aka rahmat. Bozorni bersin. Mana hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Mana hurmatli obunachilar, shved ishqibozlariga shved buqalar. Mana hurmatli obunachilar, Islomxon akamizdan. Nech puldan nech pulgacha bor, boy aka bugun uyda? Leyda aka, 22 milliondan Hop. 25 million bor. 22 milliondan 25 milliongadir. Oldi 25 million. Erta bundaroq 22 million, ha? Idaroqlari. Agar hammasini bir joyga olsa, 23 million so'mdan dastlabkasini beradi. Hammasini bir joyga yig'sa 23 milliondan dastlabki ham qo'yib beraveramiz. Nechta beda hozir? Yettita. 7 ta. Qayergacha dastlabki qilib beramiz? Vodiy bo'ylab Toshkentga. Vodiy bo'ylab Dostongadir, Toshkentgadir besplatni dastlabki qilib beramiz, ha? 23 milliondan xayriga o'tib ham beramizmi? Sudan beramiz. Yeb ichinglar cho'tkida xolos, ha? Inshaalloh. Kura buzgan buzmagan bular. Buzgani ham bor, bir ikkita uchta. Ha, ikkita uchtasi buzgan, qolgani buzmagan. Yeb ichinglar cho'tki, cho'tki. Sinovga beramiz. Sinovga ko'rarga beraveramiz, ha? Bo'ylari qanchadan kelib qoladi taxminan? Bo'ylari 120 dan 125 ga. 120 dan 125 gadir. Mana oldilaridan ham bitta ko'rsatib qo'yay sizlarga hurmatli obunachilar, mana. Oldilari ham oq tumshuq, o'sha shved buqalar mana. Oq tumshuq 7 ta ekan. Tanlab olishga 22 milliondan 25 milliongacha, bir joyga olsa 7 uni 23 milliondan xayriga o'tib ham beriladi, Toshkentgacha dastlabki ham qilib beriladi. Ishqibozga telefon nomeri boy aka 88lik. 88lik 040 040 0066. 0066. Ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqaradi. Doim bo'ladi xolos, ha? Mana hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqarsa, akamizda doim ishonarli, yaxshi ko'chat novvoslar doim bo'ladi. Shuning bilan hurmatli obunachilar, video syomkamizga yakun yasaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda uchrashguncha o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz.